Sura qilingan bir paytda bir gala qizlar mana bu yerda nima o'ynashyapti? Гонка. Bu nima, nima narsa bor? Гонка o'ynashadi hozir mana shunda hozir. Poyga, poyga. Kartingda Haqiqatdan. Mana shu qoyil. Hozir ko'ramiz hozir kimlar yutar ekan endi. Ha? Samanda? Ko'ramiz, болеть qilamiz. Ha, kimga болеть? Qaysi biriga болеть qilasiz hozir? Yo, yo, yo. Yo'q, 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 bas, go'sht, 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 go'sht. Men qarang. Ana u gaplashadigan bo'ldi. Ha, bilyapti, o'lib ketsin. Gaplashadigan siz hozir boshqa sayyoradasiz, orolingiz boshqa hozir. Bu ada qolib ketdi. Boshqa o'rmondan. Tanzaniyada qolib ketdi. Tanzaniyami, Tanzaniyami? Hozir tanlayman. Ha, tanlang, tanlang. Tanlab oling, o'sha keyin yutsa mabodo o'zingiz награждать qilasiz. Birinchi o'rinda o'zingiz berasiz. Hopmi? 2, 4, Ikki, yo'q, yo'q, uchta. oltinchisiga, oltinchisiga. Yo'q, onalarni emsi. Uchta tanlaysizmi? Yo'q, oltinchisiga. Ha, bo'ldi, uchta tanlab oldi o'ylabman. Ne deyapti? Mana ko'ryapsanmi? Qoyil.